Navbatdagi lavhamiz ham Jizzax viloyatidan tayyorlangan. Unda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan G'allaorol tumanida tashkil etilgan ommaviy qabul haqida so'z boradi. Markazdan olis hududlarda yashovchi aholining turmush sharoitlarini yaxshilash va farovonligini ta'minlash, xotin-qizlar va yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, tibbiy xizmat sifatini oshirishda sayyor qabullarning ahamiyati katta bo'lmoqda. Huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat organlari rahbarlarining navbatdagi ommaviy qabuli g'allarolik yurtdoshlarimizning yechimini kutayotgan muammolarni hal etishga yordam berdi. Oila a'zolarim bilan 2000 yil O'zbekistonga ko'chib kelganmiz. Shu vaqtgacha fuqaroligi yo'q shaxs bo'lib yurganmiz. Bu fuqaroligi yo'q shaxs bo'lib yurganing natijasida o'qishlarga hujjat topshirishlar, sport musobaqalariga qatnashishlar muammo bo'lardi. Shu 2-3 yilda ichida fuqarolik olish bo'yicha ariza berdim. Prezidentimiz qarori bilan bugungi sayyor qabulda fuqarolik pasporti berildi. Endi xohlagan o'qishimga hujjat topshirishda fuqarolik masalasi bo'yicha muammo bo'lmaydi. Sport musobaqalariga qatnashganimda u ham muammo bo'lmaydi. Ommaviy qabulda jami sud huquq, tergov, ijtimoiy himoya mazmunidagi 167 ta murojaat qabul qilindi. Shundan 94 ta bank krediti, bandlik, sog'liqni saqlash va sud faoliyati bilan bog'liq murojaatlar joyida hal etildi. Benim 2 hektar cayım vardı, hücretleri yokdu. Bugün Erliye Başkanımız Ruhat'ın ötküzü verdi, icabı halkı verdi şimdi. Bunun için rahmet diyeyim ben. Sarsangarçılık bugün tügedi. Aholi bilan yuzma-yuz muloqot qilish va hududlardagi muammolarni o'rganish va hal etishda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan hamkorlikda muntazam ravishda tashkillashtirilayotgan ommaviy qabullarning ahamiyati katta. Fuqarolar o'z muammolari bilan viloyat markaziga kelmasdan yashab turgan hududlarda murojaatlarning yechimini topishyapti. 2 yildan beri uy masala bo'yicha yuruvdik muammolar bilan. Bugun sayyor qabuliga keldim. Ijobiy hal bo'ldi, xursandman. Qurilish investi bo'yicha ozgina tushunmovchilik bo'lgan, sudga oshirilgan, sudda familiyalarimiz sal tushunmovchilik bo'lib xato ketganligi sababli endi o'shani hozir o'zgartirib berishdi. Haqiqat bor ekan. Rahmat. Bu kabi xayrli ishlardan avvalo yurtdoshlarimiz minnatdor, chunki ular o'z murojaatlarining ijobiy yechimi orqali uzoq yillar davomida qiynab kelayotgan kamchilik va muammolardan xalos bo'lishmoqda. Bu esa yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning fuqarolar hayotida bo'y ko'rsatayotganidan yaqqol dalolat beradi.